Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. O'sha bola puli yuzasidan savol berayotgan o'sha aziz ota-onalar. Aziz do'stlar, Telegramda grupa ochildi, ya'ni bola pullari deb, bola teri chiziqcha pullari deb izlasangiz chiqib keladi. O'sha ushbu videoni tagida opisaniyasida va kommentariya qismida ham o'sha Telegram silkasini qo'yib qo'yaman. O'sha gruppaga kirib, o'z yaqinlaringizni ham qo'shib, bemalol bola puli haqida savol-javob qilishingiz mumkin va qanaqadir kimdadir savol bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyga yozib qo'yadigan bo'lsangiz, qisqacha va londa javob olishga javob berishga harakat qilamiz. Aziz do'stlar, ushbu gruppaga qo'shilib, o'z yaqinlaringizni ham qo'shamiz. Sog' bo'ling. Ushbu videoni tarqatamiz, like bosing.